birinchi oy ilgari Samarqand shahrida advokatlik firmasi advokat 4000 aqsh dollar bilan qo'lga olinganligi haqida lavha efirga uzatilgan edi. Bugun esa Samarqand shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudi binosida sud majlisi boshlandi. Sudlanuvchi Aydarovning iltimosnomasi qabullandi. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25.168-modda 3-chi qismi bermandi va 28.211-chi moddasi 1-chi qism bilan sudlanuvchi Aydarov Abbos Teshayevning sud muhokamasida huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilishda advokat bilan bir qatorda himoya sifatida ishtirok etishga uning yaqin qarindoshi, ya'ni ukasi Haydar Parvoz Teshayevichning ishtirok etishiga ruxsat berilsin. Himoyachi Haydar Parvoz Teshayevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat va kodeksining 53-chi moddasida nazarda tutilgan himoyachining huquq va majburiyatlari tushuntirilsin. Qaysi holat bilan men o'tiribman? Mana mulk huquqini hali advokatga berganim yo'q. Telefonimni olib qo'yganmiza. Telefon olish mumkinmi? Nima uchun qo'ydi? Mani shaxsiy hujjatlarimni, ish kundalik daftarimni olib qo'ygan bo'lsa, 4 yanvar kuni advokatga tilxat bilan berdim. Men mulk huquqini advokatga topshirganim yo'q. Qachon? Mani avtotrans vositalarini olib qo'yib, kalla qo'yib 4 yanvar kuni berdim. Men o'sha avtotrans vositalarini ko'chada qo'yib, o'sha yerda noqani bo'ldi. Bespotni turibdi deb uni aportda sayga chiqishmasin. U mani mulkim. Sud jarayonining birinchi kunida prokuror jinoyat ishi hujjatlari bilan tanishtirib, dastlabki tergov xulosasini aytib o'tdi. 22 yilning sentyabr oyi oxirlarida fuqaro Obidov Otabek bilan Samarqand shahrida bir necha marotaba uchrashib, arazlik va boshqa qasd niyatda Obidov jabrlanuvchi sifatida jalb qilingan jip Toshkent shahar sudining apellyatsiya instansiyasida ko'rilayotgan jinoyat kodeksining 168-chi moddasi va boshqa moddalari bilan ayblangan uning ishonchiga kirib, evaziga 4000 aqsh dollar miqdoridagi pullarni talab qilgan. Ayblanuvchi tergov jarayonida bir qator qonun normalari buzilganligini iddao qildi. Advokaturani ko'zdan kechirdi. Advokatni ko'zdan kechirdi. Advokatning telefon, shaxsiy yoki foydamizga bo'lgan avtotrans vositasini ko'zdan kechirdi. Ularni olib qo'ydi. Faqat viloyat prokurori, biz Samarqand faqat viloyat prokurori. Unga kengash prokuror deb ko'rsatib, prokuror bo'lsa qoldi, harbiy prokuror yoki transport prokuror. Boshqa odam haqqi yo'q. Buni o'rniga chiziqcha chizish, boshqa. Mana xodimga bironta sanksiyasi kelgan edi. Sanksiya yo'q. Sanksiya prokuror sanksiyani ko'zdan kechirish kerak edi. Yo'q. Olib kelib, bayroq ikkiga joylashtirib qo'yishib ushlab turaman. Gumon qiluvchi ushlab turishni so'rasak, qaror. Tergovchi qaror qabul qildi. Ravshan. Qani prokuror sanksiyasi? Sobiq advokatning himoyachisi esa mijozining daxlsizligi buzilganligini aytmoqda. Jinoyat ishi bo'yicha olib borilgan tergov qadar tekshiruv organi, dastlabki tergov organi tomonidan bir qator qonun buzilish holatlari aniqlangan, jumladan advokatura to'g'risidagi qonun, advokatlik faoliyatining kafolatlari va ularning ijtimoiy himoyasi to'g'risidagi qonun, prokuratura to'g'risidagi qonun, tezkor qidiruv faoliyati to'g'risidagi qonun va boshqa shunga o'xshash qonunlar talablari qo'pollarini buzgan holda advokat Haydarovni shaxsiy tintuvda o'tkazish, advokaturani ko'zdan kechirish, advokatni shaxsiy tintuv qilish, advokatning shaxsiy transport vositasini ko'zdan kechirish, uning hujjatlarini olib qo'yish, advokatni ushlash, unga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish tarzidagi sudga iltimosni kiritish qonun talablariga ko'ra faqatgina viloyat prokurorining shaxsan sanksiyasi asosida amalga oshirilishi belgilangan bo'lsa-da, lekin ushbu qonun talablari qo'pol ravishda buzilgan holda noqonuniy ravishda advokat Haydarov qamoqqa olingan. Sud jarayonlari davom etmoqda. Biz esa voqealar rivojini kuzatib boramiz. Bu kun Chingiz Norqulov, Jahongir Hikmatov, Samarqand.